asos yıkar, devam eder dostlar. Furkan Koç, bana şu üslupta, üslupta yani oktagonga kotarır. Mana endi ikkita mehmon sportchilarning o'zaro to'qnashuvi guvoh bo'lamiz. Hozir ular bilan albatta tanishtirib o'tadi anonsir. Sportchilarni tanishtirib o'tdi bizga. Anonsori va birinchi raund boshlanish arafasida Furkan Koç qizil burchakdagi bok ya'ni MMA-chi turkiyalik unga qarshi Qirg'iziston vakili Ruslan Kasimali Ulu harakat qiladi. Kasimali Ulu 5-ta jang o'tkazgan, 5-ta g'alaba. Furkan Koçda 5-ta jang, 3-ta g'alaba. Murodov professional ligasining asosiy kardidan mana shu to'qnashuv o'rin olgan. Furkan Koç g'alabali seriyaga raqibning g'alabali yurishiga to'g'onoq bo'lmoqchi. O'z navbatda Kasimali Ulu ham g'alabali yurishni davom ettirmoqchi, ko'ramiz. Qaysi biri o'z maqsadiga erishadi? Endi tabiiyki reytingda Kasimali Ulu ancha yuqorida. Koçda biroz boshqacharoq. Ikkitali ya'ni ikki jangdan iborat mag'lubiyatli seriyada kelyapti Furkan. So'nggi bor 2023-yil 11-fevralda oktagonga chiqqan. O qadar ko'p bo'lmapti. Kasimali Ulu esa biroz avvalroq 7-yanvarda aynan MPL doirasida o'tkazilgan musobaqada g'alaba qozongandi. Bu 7-chi turnirga to'g'ri kelgan. Yaxshi. Chiroyli tarzda takedownga o'tkazdi raqibni va nazoratni o'rnatishga harakat qilyapti. Pozitsiyani yutib bo'yinni berib qo'ydi. Furkan Koç. Oh, qanday zarba uning qo'lda. Raqibni qo'yib yuborish chog'ida Kasimali Ulu hukni tiqib oldi. Yaxshi zarba yana bitta o'ng qo'lda to'g'ridan yo'naltirilgan. Koç negadir qo'llarini ko'tarmayapti. Ayniqsa o'sha chap qo'li biroz pastroqda, asosiy himoyaviy joylashuv yo'q. Bundan foydalanyapti qirg'izistonlik sportchi. G'alaba artish hujum Furkan Koçdan. Jep aniq chiqdi. Ichkariga kirdi Kasimali Ulu, raqibni ushladi.
Aylanıp oldu. Koç. Oğur zarba. Kasım Aluğlu'nun her bir yorumluşlar oğur çıkı yaptı. Bu oyunu bir koygen korunadı koç. Yok. Oradan turdu. Vaziyetten kutulup oldu. Yaxshi temp namoyish etish yaptım. Bu 62 kilogram geçe bo'lgan vazn toifasi. Havoga yo'naltirildi cross. Yine oyunca hücum. Yine bu sefer koçtan. Doğrudan hatırlayan zarba yani bitti. Round kick. Fütel bölüş gerek. Kasım Aluğlu birlik bitti. Furkan Koçhan. Anoylardan emas. So'nggi soniyalar, birinchi raund o'zini qo'yib ketmoqda. Qarshi hujumni kutib oldi Kasim Aluğlu. Buni sezdi o'zi ham va endi bu yoqiga vaqt yetmasa kerak. Holda raund yakunlanib qoldi. O'ziga ishonch yuqori darajada rostolik sportchida va bu ishonchni ustunlikka aylantira oldi birinchi raundda. Endi qolganlarida ko'ramiz qanday o'zgarishlar bo'ladi. Ketti ikinci round. Furkan Koç, Türkiye. Kasım Aluğlu, Kırgızistan. Poytaxtımızda joylashgan Alpomish Muz saroyida o'tkazilyapti ushbu janglar kechasi. Siz esa UzReport TV telekanali orqali jonli efirda mana shu bellashuvlarni kuzatib boryapsiz. Leg kick Kasım Aluğlu'dan. Zor takedown. Endi yarım slam deylik. Mayli. Bunga o'xshagan takedownlar bo'lmadi. Birinchisi ushbu kechada. Chiroyli chiqdi. Shoshmaslik kerakligini aytishyapti. Yaxshigina talofat yetibdi. Furkan Koçda kesilish ham bor menimcha. O'ng yelkasi pastrog'ida. Balki shu oktagonga tushganida shunday holat yuz berdimi yoki mana bunda panjara tufaylimi bilmadim.
Yine bitti takedown Kasımalı Ulu'dan. Zarba pozisyası çıkıp olsa juda xavfli. Ruslan hareket qilyapti mana shunga. Furkan ko'chdi. Yaxshigina talofatlar ko'ryapmiz. Yuz qismida ham hematomalar paydo bo'lib ulgurgan. Bosim qilyapti. Kasımalı Ulu. Bo'yinni olib ketishga harakat bor-ku, lekin mana bu qo'lni chiqarib olish kerak. Furkan Kuch. Mana endi chiqarildi, yo'q. Chalg'itdi Kasımalı Ulu. Yana bitta takedown. Ojiz qolyapti Furkan Kuch partırdı. Deyarli hiç qanday qarshilik ko'rsata olmayapti. Qutulishi bilanoq darhol yana takedownga tushib qoldi. O'ng qo'l zarbalari Kasımalı Ulu'dan yaqin masofa bo'lsa-da, lekin juda kuchli chiqyapti. Kasımalı tayyorgarlik ko'ryapti, o'sha sakrab turib zarba yollashga, mana o'sha zarba xavfli chiqdi. Ancha chidamli ekan o'zi Furkan Kuch ham. Yaxshigina zarbalar o'tkazib tashladi. Mana shu ikkinchi raund davom etdi. O'z nihoyasiga yetdi ikkinchi raund va yo endi Furkan Kuch yoki tavakkal qiladi yoki mag'lub bo'lishi oydinlashadi. Üçüncü round başlandı. Furkan Kuch, Ruslan Kasımalı Ulu. Her ikkalasi ham bu turnirda ishtirok etgan. Kasımalı Ulu o'tgan MPL 7 musobaqasida g'alaba qozongandi va statistikasini 5-0 ko'rinishga olib kelgan. Thank you.
Biraz faollashgandek turkiyalik sportchi, lekin Kasim Aloğlu nazoratni ushlab turibdi. Yaxshi zarba mana chap qo'lda Koçdan. Yon tomonlama nazorat Ruslanda pozitsiyani o'zgartirdi. Yo'q, yana yon tomonga qaytdi. Shu full mountga chiqa olmayapti Ruslan. Bu safar Koçdan chiqib ketishga urinish. To'liq nazorat Ruslan Kasimali Ulu tomonda. Pozitsiyani yaxshilab oldi va mana endi zarbalar yo'llasi bo'ladi. Yuzi ochiq hozir Koçning. Chunki bloklab oldi qolgan himoya vositalarini Kasimali Ulu. Yo'q, oxir-oqibat baribir submissionga o'tmoqchi Ruslan. Boğuş üslubu. Yok. Bunda yıkılmadı. Dizi zarbalar tanıge ağırlıklı. Furkan Koç bo'ldi. Bu yoqqa chora topa olmayapti. Menimcha energiya ham sarflab ulgurildi. Shunchaki raundni tugatib qo'yish kerak bo'ladi. Yigirma soniyadan kamroq vaqt qoldi. Yotgan holatida mana bunday oyoq zarbalari Furkan Koçdan. Nima bo'ldi? Tugadi jang. Endi bir bosh ustunligi bilan Ruslan Kasimovlu bu jangda g'alaba qozonyapti bemalol ishonch bilan ayta olamiz. Barcha aspektlarda raqibdan ustunroq edi Furkan Koç. Qatorasiga 3-chi mag'lubiyatini qabul qilib qolishi oydinlashib ulgurdi. Ruslan Kasimovlu Qirg'iziston vakili 6-chi jang 6-chi g'alaba bilan oldindan tabriklab qo'yaveramiz. Rasmiy e'lon baribir bo'ladi.
Ruslan Kasımoğlu'nu qatorasiga 6-chi g'alaba bilan tabriklaymiz. Qoyil. İş günleri qanday shovqin sironli bo'lmasin, yugur-yugurning o'rniga o'ziga xos osoyishtalik lahzalari keladi. Baltika yetdi. Sen bor joyda. Sakrafный бой в вечера. 61 крестик.